Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sa'dulla aka, yaxshimisiz, salomatmisiz? Yaxshi. Oqshom xayrli bo'lsin. Kechki soatlarda bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, yo'q. Salomat bo'ling. Bugungidek payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan ayyomingiz, shukronalik, shodiyonalik kuningiz muborak bo'lsin. Yo'q, rahmat. Hamisha yaqin insonlaringiz baxtiga doim sog' salomat bo'ling. Bugungidek muborak kunlarni sog'lik, salomatlik qabul qilibsizmi? Allohim halol pokdan daromad, orzu istaklaringizni ijobati bilan siylab suyuntirib yursin. Sizni bezovta qilib turgan loyiha kutilmagan jonli qo'ng'iroq loyihasi. Bizni loyihamizga sizni yaxshi ko'ruvchi mehribonlaringiz nomidan ajoyib tabriknomalar bor. Nima deb o'ylaysiz, tabriklarni kim yo'llayotgan bo'lishlari mumkin? Kimni? Muhammadmi? Yana variantlaringiz, taxminlaringiz bormi? Ha, qizlarmikan? Salomat bo'ling. Albatta, barchaligi nomidan muborakbod etamiz. Bugun sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi mehribon farzandlaringiz, o'g'illaringiz Sardorbek aka hamda Sarvarbeklar nomidan muborakbod etamiz. Mehribon qizlaringiz, jannat gullaringiz, qizaloqlaringiz Odinaxon opa, Mohigulxon, Yulduzxon opalar nomidan ham chiroyli tabriknomalarni qabul qilar ekansiz. Xo'p, rahmat. Tabriknomalariga ahli ayolingiz Habibaxon opamiz ham hamrohlik qilib qolganlar. Barcha oila a'zolari nomidan chiroyli tabriklarni qabul qilar ekansiz. Ijozatingiz bilan tabriknomalarni, samimiy tilaklarni, ko'ngildan bo'lgan, dildan bo'lgan dil izhorlarni siz uchun o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Aha, shu o'rinda sizga savol berib o'taman. Farzandlaringiz sizga oxirgi marta qachon yaxshi ko'rishlarini aytganlar? Sir bo'lmasa. Kecha, kecha edi. Salomat. Arziysiz va qadrlisiz, o'qib eshittiraman, diqqat qilasiz. Assalomu alaykum. Biz uchun aziz va qadrli bo'lgan mehribonimiz dadajonim. Sizni mehringizni, muhabbatingizni ko'rib katta bo'ldik. Siz biz uchun qadrli insonimsiz. Bugungi tavallud kuningiz bilan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Sizni insoni farzandi bo'lib dunyoga kelganimiz uchun Allohimga shukronalar aytaman. Qalbi osmon kabi keng bo'lgan, beg'ubor mehr muhabbati buloq suvidek tiniq, tugalmas, duosi rizoligi gavharlardan-da ziyoda. Sabr bardoshi oldida tog'lar dosh beradigan davlatim dadajonim. Sizdek oliy himmat, kamtarlikda tengi yo'q, turmush ishlari, hayot sinovlari qaddini bukmagan, har bir ishda bizdek farzandlarga yaxshi o'rnak bo'la olgan sizdek dadajonimiz borligidan faxrlanamiz. Siz oilasi farovonligi uchun, farzandlarning ertasi, baxti, kelajagi uchun saodatini birinchi o'ringa qo'yadigan dadajonimsiz. Siz juda ham yaxshi ko'ramiz. Hayotingizda borligingiz uchun bu eng katta baxtdir. Hayotimda borligingiz uchun sizga rahmat aytmoqchimiz. Har bir ishda to'g'ri yo'lni ko'rsatganingiz uchun, hech qachon mehringiz, muhabbatingiz bizdan ayamaganingiz uchun, oq yuvoq tarab voyaga yetkazganingiz uchun, birovdan kam qilmay o'stirganingiz uchun, barcha barchasi uchun bugun sizga ko'ksimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz, rahmatlar aytamiz. Allohim bergan umringiz uzundan uzun, serimazmun bo'lsin. Hech qachon tanu joningiz dard ko'rmasin, g'am ko'rmang. Ko'p yillar davomida, uzoq yillar davomida mana shunday tavallud kunlarini birgalikda nishonlab yurishlik nasib qilsin. Allohim o'z uyi bo'lgan Ka'batulloh ziyoratlariga chorlasin. Hojati hojona bo'lib yuring. Bizdek farzandlar, nabiralar baxti kamolini ko'rib yuring. Sizni jondan yaxshi ko'ramiz. Bugungi ayyomingiz, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Poyingizga qo'ysam boshimni, mening toju taxtim sizdada. Ulg'aytirib omon yoshimni, bu dunyoda baxtim sizdada. Hayotimning naqshi o'zingiz, barchamizdan yaxshi o'zingiz. Farmon bilay aytar so'zingiz, bu dunyoda baxtim sizdada. Jo'shar bugun tomirda qonim, siz-ku mening po'lat qalqonim. Duo qiling, duo qiling, bu dunyoda baxtim sizdadam deya chiroyli tabriknomalarni, samimiy tilaklarni, rahmatnomalarni shu yerda yakunlab qoldiribdilar. Tabriknomalarni qabul qilib olgan holda farzandlar uchun, oila a'zolari uchun aytar bo'lgan so'zlaringiz bo'lsa, duolar, yaxshi niyatlar bo'lsa yo'llab qoldirishingiz mumkin. Endilikda sizdan ham tinglaymiz. Ha, rahmat. Avvalo mana tabrik uchun katta rahmat. O'zlariga ham sihat, salomatlik, baxt tilayman. Unib o'ssin. Dunyoda neki yaxshi ezgu niyatlar bo'lsa hammasi o'shalarga. Dadasini hurmat qilib shunchalik tabriklabdi, Alloh ularni siylasin. Sizga ham rahmat, o'rtada suflyor vazifasini bajarganingiz uchun. Salomat bo'ling. Arziysiz va qadrlisiz. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Farzandlaringiz baxt kamolini ko'rib yuring. Kelajakda 70 ming avlodni jannatga yetaklaydigan mo'min musulmon, qori-qoriya, nabira, evaralar bilan siylasin, ularni baxt kamolini ko'rib yurishlik nasib ro'za aylasin. Farzandlaringiz yaxshi kunlarda yonida bo'lishlik, mehnatlaringiz rohatini rohatda ko'rib yurishlik nasib qilsin. Rahmat. Oqshom. Salomat bo'ling. Sizga ham shunday yaxshi niyatlar o'zingizga hamroh bo'lsin. Farzandlaringizni katta qilib, to'ylarda ishtirok etish sizlarga ham nasib qilsin. Allohim aytganingiz kelsin. Amin. Sizga rahmat. Salomat bo'ling. Yaxshi niyatlaringiz uchun. Og'aynilar shu yerda bari. Salomat bo'ling. Yaxshi niyatlar, duolar uchun, samimiy suhbat uchun sizga alohida tashakkurlar bildiramiz. Oqshom xayrli bo'lsin. Yaqin insonlar, sizni yaxshi ko'ruvchi mehribonlar davrasida tavallud kunlaridan Alloh kayfiyatda, xush kayfiyatda o'tkazib olishingizga tilakdoshimiz. Allohimga omonatsiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Tashakkur, salomat bo'ling. Xotirjam qo'lin tutsak, qadr qadridan yuksak, sotqinmas mard erkak. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Yo'llariga posbon o'zi, sinovga qalqon o'zi, yer o'zi, osmon o'zi. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Ro'zg'orga deb tinmaganim, kiydirib kiymaganim, to'ydirib to'ymaganim. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Mangu qolsin qoyadek, ergashganim soyadek, maqtanaman yosh boladek. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Ko'rsatmas ko'zda yoshini, halol yegan oshini, yovga bermas boshini. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Men zo'rli bolasida, qo'l tutsam yelkasida, odamlarning orasida. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Sinovlarda pahlavon, men uchun chin qahramon, ham jon kuyar mehribon. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Ko'pdur aytar uzurim, qalbimdagi huzurim, iymonimsiz g'ururim. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Har luqmasi halolim, siz bilan har qarorim, sultonim siz qirolim. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Mangu qolsin qoyadek, ergashganim soyadek, maqtanaman yosh boladek. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Ko'rsatmas ko'zda yoshini, halol yegan oshini, yovga bermas boshini. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Men zo'rli bolasida, qo'l tutsam yelkasida, odamlarning orasida. Dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'rda, dadam zo'r. Yo Alloh, o'g'limni panohingda asragin. O'g'limdan umidim juda katta.